assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari va prostadi o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda ingliz tilini 0 dan o'rganamiz nomi ostida berib boriladigan video darslarni o'rganishni davom ettiramiz bu gal ushbu darslarning 7-sini, ya'ni make iboralarini birgalikda o'rganamiz darsni boshlashdan avval shu narsani aytib o'tishni joiz deb bildim hurmatli ota onalar va o'quv markazi o'quvchilari diqqatiga sizni qo'lingizga berilgan darslik varaqasida ushbu holatdagi har bir darsga videosi bor mavjud bo'lgan darslarga QR kod qo'yilmoqda ushbu QR kod asosida darsliklarni skaner qilishingiz orqali uning youtube onlayn platformasidagi Lih, video darsi ochiladi agar mobodo skaner ishlamay qolsa yoki QR qkod qayerdadir xato kamchilik ketib qog'ozga nimadir bo'lganligi sababli skaner qila olmasangiz, mavzuni nomini o'zini yozgan holatda hech qanday o'zgarishlarsiz qidirishingiz mumkin masalan deylik hozir 7 dars efirga berilsa siz 7 dars make me deb qidirsangiz albatta mana shu darsni youtube ijtimoiy tarmog'idan topasiz shunday qilib darsimizni boshlaymiz avvalo darsdagi yangi so'zlarni yodlab olishligimiz kerak unday bo'lsa boshladik bu yerda agar aytib qo'yay talaffuzida mana bu joylarda ya'ni transkriptsiyani lotin imlosida berish biroz mushkulroq qayerlardadir kamchiligi bo'lishi mumkin buni aybga buyurmaysiz o'a aytib berishga harakat qilaman make dinner. tushlik tayyorlamoq make make dinner tushlik tayyorlamoq make coffee. Kofe tayyorlamoq. make coffee. kofe tayyorlamoq. make some tea. choy hozirlamoq make some tea. Choy hozirlamoq. Make hot chocolate. issiq shokolad tayyorlamoq. make hot chocolate. issiq shokolad tayyorlamoq make breakfast nonushta tayyorlamoq make breakfast nonushta tayyorlamoq make supper kechki ovqat tayyorlamoq make supper kechki ovqat tayyorlamoq make lunch tushlik tayyorlamoq make lunch tushlik tayyorlamoq bu yerda e'tibor beramiz tushlik tayyorlamoq ikkaai ikkita bir xil so'z berilgan ya'ni make dinner hamda make lunch har ikkalasining ishlatilish o'rni bir xil vaqti kelsa qayerda qanday holatda farq qilishligini birgalikda o'tamiz hozircha umumiy tarjimasi bir xil ma'nosi bir xil deb o'rganib turishlik foydadan holi emas make a photocopy nusxa ko'chirmoq make a photocopy nusxa ko'chirmoq make a film film tayyorlamoq make a film film tayyorlamoq make a video video tayyorlamoq make a video video tayyorlamoq Make a noise, shovqin qilmoq. make a noise, shovqin qilmoq make a mistake, xato qilmoq. Make a mistake xato qilmoq make my bed o'rin hozirlamoq make my bed o'rin hozirlamoq make me tired meni charchatmoq make me tired meni charchatmoq endi biz turkiya metodikasi asosida olib boriladigan qismga o'tamiz ya'ni so'zlarni amalda ishlatishlik orqali ham grammatikani ham yangi so'zni va hamda uning qanday ishlatilishini o'rganamiz ya'ni bu yerda namuna sifatida berilgan so'zlar avvalgi darslar asnosida aytganimizdek almashtirish orqali gap hosil qilinadi masalan meender tushlik tayyorladi ha yani shu o'rinda bir narsani takrorlab o'tish kerak ingliz tilida biron bir kishiga buyruq bermoqchi bo'lsak biz fe'lni o'zini ishlatamiz masalan deylik biz beshinchi darsda doe gadening degan narsani o'rgangan edik doe gadening bog'dorchilik qilmoq degani agar men do e gadeningni o'zini ishlatsam nutqda ishlatsam bu bog'dorchilik qil degani buyruq uchun ishlatiladi bog'dorchilik qil yoki dun o'zini aytsam bajar degani yoki ya yuqoridagi so'zlarni qo'ysak masalan make breakfast meni ovqat yegim keldi men aytmoqchiman kimgadir make breakfast deb nonushta tayyorla yoki peshin vaqtia ovqatlanmoqchiman aytaman make lunch tushlik tayyorla tarzida buyruq berish mumkin endi deylik mana shu buyruqni inkor qilmoqchi bo'lsak biz nima qilishimiz kerak buning uchun biz ushbu buyruq bilan berilgan so'zimizning yoki gapimizning avvaliga don't so'zini qo'shib qo'yishimiz kerak xolos masalan endi qarang make dinner tushlik tayyorla edi don't make dinner. tushlik tayyorlama bo'ldi yoki make lunch. bu ham tushlik tayyorla make lanchni olaylik o'rniga make breakfast deymiz make breakfast nonushta tayyorla agar men don't make breakfast desam nonushta tayyorlama bo'ladi yoki don't make a mistake desam men aytaman xato qilma deb don't make a mistake agar make a mistake ni o'zini ishlatsam xato qil bo'ladi don't make a mistake bo'lsa xato qilma bo'ladi xuddi shu tartibda bergan buyrug'imizni inkor tarzda, inka, tarzda ifodalashimiz mumkin ya'ni buyruq beriladi va buyruqni inkor qilinadi ya'ni o'sha ishni qilmaslikka da'vat o'la xizmat qiladi yana bir takrorlab o'tamiz make dinner tushlik tayyorla agar men don't desam don't make dinner desam tushlik tayyorlama tarzida berilgan buyruqni inkor qilamiz ana endi taklif ohangi qo'shilsa qanday bo'ladi ushbu holatda biz lits bilan beramiz masalan meni musqaymoq yegim keldi va men bir o'zim yeyishlikni xohlamayapman shu sababdan aytaman musqaymoq yeylik desam men lits so'zini qo'shishim kerak chunki o'zbek tilidagi taklif ma'nosida keladigan yeylik so'zidagi likni lits beri ingliz tili lets in iyecream muzqaymoq yeylik yoki aytish mumkin let's make hot chockolade issiq shokolad tayyorlaylik tarzida ifodalashimiz mumkin endi biz pastki qismga tushamiz pastki qismda hozirgi zamonda davom etadigan ish harakatlarni bildirish uchun ifodalanadigan gaplar qolipi berilgan ya'ni o'zbek tilidagi yapti qo'shimchasini olgan gaplar bunga misol bo'ladi masalan aytish mumkin men kitob o'qiyapman sen mashiq yozyapsan yoki o'qituvchi gapiryapti kabi misollarni keltirishimiz mumkin xuddi shunday yap qo'shimchasini olgan gaplar ingliz tilida qanday tuzilishini birgalikda ko'ramiz buning uchun yuqorida lug'ati berilgan so'zlardagi mekni biz mekinga almashtirishimiz hamda i yu we they he shi itlarga moslab m is -E dan birini qo'yishlik orqali gap tuzishimiz kerak masalan qaraymiz ini ishlatdim men iyga mos dan birini qo'yishim kerak bilasiz m srdan mos ayga mosi m i am bo'ldi endi men tushlik tayyorlayapman demoqchi bo'lsam make E, dinner degan so'zni olaman va make makening isini o'chirib in qo'shib qo'yaman i am making dinner endi o'zbek tilida men tushlik tayyorlayapman bo'ladi bunda e'tiborga olamiz agar men m ni tushirib qoldirsam o'zbek tilida manni olib tashlashimga to'g'ri kelib qoladi sababi tarjima jihatdan bir xil bo'ladi I am making dinner men tushlik tayyorlayap bu tugab qoladi a endi deylik men gapdan I inega qo'shimchasini qo'shmasdan mekni o'zini qoldirsam yapni o'zbek tilida olib tashlaganlik bilan teng men tushlik tayyorlaman o'zbek tilida o'xshaydimi albatta yo'q meni tushundingiz degan umiddaman shu sababdan men tushlik tayyorlayapman men xato qilyapman men o'rnimni hozirlayapman kabi yap bilan tuguvchi so'zlar hamma vaqt kelish tartibi ingliz i am making a dinner kabidir yoki buni o'zgartirib you are making dinner desam sen tushlik tayyorlayapsan bo'ladi. we are making dinner desam biz tushlik tayyorlayapmiz bo'ladi. theya making dinner bo'lsa ular tushlik tayyorlayapti bular he is making dinner, u tushlik tayyorlayapti she is making dinner, u tushlik tayyorlayapti its making makngnu tushlik tayyorlayapti agar men bu gaplarni inkor qilmoqchi bo'lsam har doim am is r so'zlaridan keyin not so'zini kiritib qo'yishim kerak o'zbek tilida esa ma degan qo'shimchani kiritaman chunki ma o'zbek tilida inkor mazmunda keladi men tushlik tayyorlayapman inkor qilsam men tushlik tayyorlamayapman me tarzida a bu narsangizni not beradi i am not making dinner. men tushlik tayyorlamayapman me yoki you are not making dinner. sen tushlik tayyorlamayapsan we are not making dinner. biz tushlik tayyorlamayapmiz they are not making dinner. ular tushlik tayyorlamayapti not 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 making dinner. She is not making dinner. It's not making dinner. It's gsheisnotitnot u tuchlik tayyorlamayapti tarzidagi gapni hosil qiladi yoki aytadigan bo'lsak boshqa misol she is not making a mistake desam aytgan bo'laman u xato qilmayapti yoki lug'atlarni asosida gap tutamiz yozmasi i am making some tea bo'lsa men biroz choy hozirlayapman i am not making some tea desam men biroz choy hozirlamayapman tarzida gap hosil bo'ladi. so'roq qilmoqchi bo'lsam men emisarni mos ravishda gapning boshiga chiqarishim kerak am i making dinner men tushlik tayyorlayapmanmi Are you making dinner sen tushlik tayyorlayapsanmi are making dinner? biz tushlik tayyorlayapmizmi atey making dinner? ular tushlik tayyorlayaptimi i making dinner? u tushlik tayyorlayaptimi is she making dinner? u tushlik tayyorlayaptimi is it makingden u tushlik tayyorlayaptimi tarzida gap hosil bo'ladi endi darsimizni umumlashtiramiz e'tibor qarataylik umumlashtiramiz yuqoridan bitta lug'atdan keltirilgan umumiy bitta so'zni olamiz Make maka film film tayyorlamoqda olamiz make a film tarjima jihatdan shunday gap tutsak biz film tayyorla degan bo'lamiz agar men don't make a film desam film tayyorlama degan bo'laman agar men Let's bilan bersam let's make a film desam aytaman film tayyorlaylik yoki men i am making a film desam men film tayyorlayapman degan bo'ladi agar men i am not making film desam men film tayyorlamayapman bo'ladi men film tayyorlamayapman agar men shuni so'raq qilmoqchi bo'lsam are you making a film tarzida beraman va bu o'zbek tilida sen film tayyorlayapsanmi tarzidagi gapni hosil qiladi biz bugungi darsimiz davomida ushbu olti xil qurilma asosida gaplar tuzishni o'rgandik va mana shu olti xil qurilmani ichidagi meki felni olib tashlab yuqoridagi xohlagan bir so'zni qo'yishingiz yoki undan avvalgi kelgan darslardagi so'zlardan foydalanib mustaqil ravishda gap tuzishingiz mumkin shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa yoki <coughs> Video videomanzil kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat fikr va mulohazalaringiz bo'lsa telegram orqali 99 kodi bilan 448-4403 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin va kitobning elektron nusxasi kerak bo'lsa ham ushbu raqamga murojaat qilishingiz mumkin kitob albatta sizga mabodo o'quv markazi o'qimayotgan bo'lsangiz bepul tashlab beriladi e'tiboringiz uchun rahmat